3-fasl. Podshohning mazlumlarni qabul qilishi, odil va yaxshi xulqli bo'lishi haqida. Podshoh haftada 2 kun zulm ko'rganlarni qabul qilib, zolimlarning dodini berib, jazolab va raiyat so'zlarini bevosita eshitib borishi kerak. Muhim bo'lgan arizalarni qabul qilib, har biriga javob berishi lozim. Agarda podshoh dodxohlarni oldiga chaqirib, haftada 2 marotaba ularning so'zlarini eshitadi va zolimlarning jazosini beradi degan xabar mamlakatga tarqalsa, unda zolimlar qilmishlarining oqibatini o'ylab, qo'rqib bedodlik qilmaydilar. Hikoyat. Oldin o'tgan kishilarning kitoblaridan shuni o'qib bildimki, ajam shohlari bir do'kon yasab, uni otga yuklab sahroga olib borarkanlar, toki o'sha joyda yig'ilgan mazlumlarni ko'rib, har birining arzini eshitib olish mumkin bo'lsin. Buning sababi shu ediki, agarda podshoh biror joyda o'tirib qolsa, u yerda dahliz, dolon, eshik va parda paydo bo'ladi. G'arazlik kishilar va sitamgarlar shundan foydalanib, zulm chekayotganlarni podshoh oldiga qo'ymaydilar. 2-hikoyat. Eshitdimki, shohlardan birining qulog'i og'ir ekan. U tilmochlik qiladiganlar mazlumlar so'zini menga to'g'ri yetkazmaydi va ularning holini bilmay, ishlariga muvofiq kelmaydigan biron buyruq berib qo'yishim mumkin deb o'ylab qoladi. Ana shunda u zulm ko'rgan kishilar qizil kiyim kiysin, boshqa hech kim bunday rangdagi kiyim kiymasin, toki men uni tanib olay deb buyruq beribdi. Bu shoh bir filga o'tirib sahroda yurganida to'xtab, qizil kiyim kiyganlarni oldiga chaqirtirib olarkan. Ular ham baland ovozda o'z ahvollarini aytib berarkanlar va podshoh ularga javob qaytararkan. O'sha zamonda bunday ehtiyotkorlik shoh uchun biror bir narsa qorong'u qolmasligi uchun qilinar ekan. 3-hikoyat. Somoniylar o'rtasida eng odil amir Ismoil ibn Ahmad degan kishi bo'lgan. Uning yaxshi fazilatlari ko'p ekan. Alloh taologa qattiq e'tiqodda bo'lgan. Bu darvish tabiat kishining hayoti to'g'risida ko'p narsa yozilgan. Ismoil Buxoroda turardi va Xuroson va Iroq, Mavron Nahr uning otasi qo'lida edi. Yaqub Lays Sistonda unga qarshi bosh ko'taradi va u Sistonni Xurosonga qo'shib, Xurosonni ham o'ziga tobe qiladi. Iroqni ham oladi. Doiylar uni aldab, Ismoiliya mazhabiga kiritadilar va u xalifaga qasd qilib qarshi chiqadi. Xuroson va Iroq lashkarlarini yig'ib, Bag'dodga yurish boshlab, xalifani halok qilgach, Abbosiylarni yo'q etish uchun harakatga kirishadi. Xalifa Yaqubning Bag'dodni olishga mayl qilganini eshitadi. Elchi yubortirib ayttiradi. Bag'dodda sening qiladigan ishing yo'q. Hokimiyatni qo'lingda ushlab turib, haliyam Ko'histon, Iroq va Xurosonni talab qilyapsan. Biror bir ixtilof va da'vogarlik bo'lmasligi uchun bu yo'lingdan qayt. U bu gaplarga bo'ysunmay debdi. Mening orzuyim albatta saroyingga borib xizmat rasm va rusumini joyiga qo'yib, ahdimni toza qilib kelish. Shuni qilmasam qaytmayman. Xalifa ko'p elchilar yubortirib, shu javobni olaveribdi. Shu sababli undan shubhalana boshladi. Kattalarni chaqirib aytibdi. Mening sezishimcha Yaqub ibn Lays itoat etishdan bosh tortyapti va xiyonat bilan bu tomonga kelyapti. Biz unga saroyga kelgin deb farmon bermaganmiz. Men unga qaytib ketishini buyursam ham o'z bilganidan qolmayapti. Har holatda dilida qandaydir xiyonat yashiringan. O'ylashimcha u botiniylar qo'l ostiga o'tgan. Bu yerga kelmagunicha
buni bildira olmayapti. Ehtiyot bo'lish kerak. G'ofil qolishimiz mumkin emas. Bu ishning chorasi qanday ekan? Shunday xulosaga keldilar. Xalifa shahardan sahroga chiqib, nuzul etsin va Bag'dodning katta-yu kichiklari bilan qo'shinlar joyini tayyorlasin. Agarda Yaqub Lays kelib qolsa, xalifaning sahroda qo'shin bilan turganini ko'rib, fikridan qaytishi mumkin va uning xiyonati Amiral Mo'mininga ma'lum bo'ladi. Odamlar lashkargohda bir-birlari bilan bordi-keldi qiladilar. Agarda qo'zg'olon ko'tarilsa, Xuroson va Iroq boshliqlari xohishlari va roziliklari bilan bo'ladi. Agarda isyon ko'tarilsa, shu xiyonatlarni ma'lum qiladilar. Biz uning qo'shiniga qarshi chiqamiz va agar unga ba'z kela olmasak, jang qilmasak, hamma tomonga yo'l ochiq bo'ladi va asirlikka tushmay boshqa biror bir joyga boramiz. Bu so'zlar va bu iloj Amiral Mo'mininga ma'qul tushadi. Shunday ham qiladilar. Bu Amiral Mo'minin al-Mu'tamad Alloh edi. Yaqub Lays yetib kelib, xalifa lashkargohi qarshisiga tushadi. Ikki lashkar aralashib ketadi. Ertasi kuni isyon ko'tarib, xalifa oldiga odam yubortirib ayttiradi: Bag'dodni topshir va qaysi tomonga xohlasang ket. Xalifa 2 oy muddat so'raydi, lekin u vaqt bermaydi. Qorong'u tushadi. Xalifa uning qo'shini amirlariga odamlarini maxfiy yubortirib, Yaqub ochiq isyon ko'tarib, shiyalar tarafiga o'tmoqchi. Bizning xonadonimizni yo'qotish uchun kelib, o'rnimizga dushmanimizni qo'ymoqchi deb ma'lumot beradi. Sizlar ham uning tomonidamisizlar yoki yo'qmi? Bir guruh aytibdiki, biz bu joh u hashamatni uning davlatidan topganmiz. U nima qilsa biz ham shunga sherikmiz. Ammo ko'plari aytadilarki, Amiral Mo'minin aytayotgan bu holatdan bexabarmiz va biz u Amiral Mo'mininga qarshilik qilmaydi deb o'ylayapmiz. Agarda u shunday qarshilik ko'rsatmoqchi bo'lsa, biz rozilik bermaymiz. Muloqot qilish kuni sen bilan bo'lamiz. Jangda sening tomoningda o'tamiz va senga yordam beramiz. Bular Xuroson amirlari edi. Xalifa Yaqub lashkari boshliqlaridan shunday javoblarni eshitib shod bo'ladi. Ertasi kuni dovyurak bo'lib Yaqub Laysga xabar yuboradi. Endi xiyonat va ne'mat kofirligini oshkor qilding. Qarshilikka erishding. O'rtamizda endi qilich bor va mening ishlarim kam, lashkarlarim kam va seniki ko'p bo'lsa ham parvoyim yo'q. Haq taolo haqqa g'alaba beradi. Haqiqat esa men bilandir va sen bilan bo'lgan qo'shin menikidir. U qo'shinga qurollanishni buyuradi. Jangovar nog'oralar chalinib, qo'shin sahroda saqlanadi. Yaqub Lays ham xalifaning bu mazmundagi xabarini eshitib, o'z murodimga yetdim deydi. U ham buyuradi. Nog'ora chalib qo'shinini olib katta dabdaba bilan sahroga chiqib saflantiradi. Lashkarlar qalbida bir tarafda xalifa, bir tarafda Yaqub turardi. Xalifa ovozi baland bir kishini safdan chiqarib, shunday deyishini buyuradi: Yo mashar al-muslimin, bilib qo'yinglarki, Yaqub osiy bo'lgan. U Abbosiylarni yo'q qilib, o'rniga ular dushmanlarini Jamidiyadan olib kelib, xalifa qilib qo'yib, bid'atni oshkor qilish uchun kelgan. Kimki Alloh rasuli bo'lgan xalifaga qarshilik qilsa, Alloh rasuliga xilof ish qilgandek bo'ladi. Kimki rasulga itoatdan bosh tortsa, Xudoyi taolo itoatidan chiqqandek bo'ladi va musulmonlik doirasidan chiqadi. Xudoyi taolo o'zi nozil qilgan kitobida aytadiki: Atiulloha va atiur rasula va ulil amri minkum. Ya'ni
Allohga, rasuliga va sizlarga amirlari bo'lgan kishilarga itoat qilinglar. Sizlardan kim jannatni do'zaxdan afzal deb bilsa, haqiqatni tan olsa, botildan qaytsa, bizning dushmanimiz bilan emas, biz bilan bo'ladi. Yaqub lashkarlari bu nidoni eshitadi va Xuroson amirlari xalifa tomoniga o'tib shunday deydilar: Biz hukmu farmon va itoat bilan sening xizmatingga kelish fikrini qildik. Endi isyon ma'lum bo'lganidan keyin biz sen bilanmiz va tanamizda jonimiz boricha sen uchun jang qilamiz. Xalifa kuchli bo'lib hamlaga o'tish uchun buyruq beradi. Birinchi hujum bilan Yaqub laisni mag'lub etadilar va u qochib Xuziston tomonga ketadi. Xazina-yu davlatini talon-taroj qiladilar. Butun qo'shin Yaqubdan tovongar bo'ldi. U Xuzistonga yetib kelib, har tomonga odam yubortirib, tarafdorlarini chaqirtira boshlaydi. Xuroson va Iroq xazinalaridan dirham va dinor olib kelishga odamlarini yuboradi. Xalifa uning Xuzistondan joy olganini eshitib, tezlik bilan elchi va xat yubortirib aytadi: Bizga sening soddaliging ayon bo'ldi. Dushman so'zlariga kirib mag'rur bo'libsan. Ishning oqibatini ko'rdingmi? Qara, Ediz, Talo o'zi senga qandayligini ko'rsatdi. Sening va lashkarlarning harakatini zoyi qildi. Bizning xonadonimizni saqladi. Bu sening xatoing edi. Endi bilamanki, hushyor bo'lib qilgan ishingdan pushaymon yebsan. Xuroson va Iroq amirligiga sendan loyiqroq kishi yo'q va biz ham unga da'vo qilmasmiz. Senga lutfimiz ziyoda va biz yoqimli ishlaringni nazarda tutib, gunohingdan kechdik. Dahshatli ishlarni qilmagansan deb hisoblaymiz. Sen ham o'tganga salovat deb tezlik bilan Xuroson va Iroqqa bor va viloyat ishlari bilan mashg'ul bo'l.